Otabek Umarov Murod Xonto'rayev vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Prezident Davlat Xavfsizlik Xizmati Raisi o'rinbosari, Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti, Markaziy Osiyo MMA Konfederatsiya rahbari Otabek Umarov Osiyo ayig'i Murod Xonto'rayevning vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Bugun muqaddas ayyom arafasida O'zbek sporti og'ir judolikka duch keldi. Do'stimiz Murod Xonto'rayev bevaqt vafot etdi. Yaqinlari o'g'lidan, turmush o'rtog'idan, otasidan ayrilishdi. Jangchilar ustozsiz qolishdi. MMA assotsiatsiyasi yetakchilaridan birini yo'qotdi deb gap boshlaydi Otabek Umarov. Prezident Shavkat Mirziyoyev kenja kuyovi Umarov ta'ziyanomasida Murod Xonto'rayevga baho berar ekan, uning mardlik va qat'iyat namunasi bo'lganini urg'ulaydi. Millionlab odamlarning qalblaridagi kabi mening qalbimda ham sen mardlik va qat'iyatlik namunasi bo'lib abadiy qolasan. Oz vaqt yashading, lekin ko'plarni ilhomlantirishga muvaffaq bo'lding. Qodir Alloh sabring uchun mukofotlasin. Birodarim, joying jannatda bo'lsin, deydi Otabek Umarov.